Bugungi videoda Apple'ning yangi noutbuklari, Qualcomm'ga qaytgan Huawei, Hyperloop'ning yangi 1000 km'gacha chiqqan poyezdi va Telegram'dagi o'g'riliklar haqida bilib olasiz. Hammaga salom, mening ismim Adas va men PakaPak kanalida texno yangiliklarni olib boraman. Albatta, birinchi yangiligimizni biz Apple'ning navbatdagi taqdimotidan boshlaymiz. Unda Apple o'zining yangi MacBook Air va MacBook Pro noutbuklarini taqdim etdi. Kompaniya xabar berishicha, barcha qurilmalardagi Intel protsessorlari to'liq o'zining ARM protsessorlariga almashtiriladi. Unda M1 chipidagi yangi MacBook Air va MacBook Pro ko'rsatildi. Kompaniya aytishicha, qurilmalardagi Intel protsessorlari bosqichma-bosqich o'zining ARM protsessorlariga almashtiriladi. M1 bu 5 nanometrli TSMC texnologiyasi bo'yicha ishlab chiqarilgan birinchi Apple Silicon ARM protsessori. Unda 16 milliard tranzistor, 8 yadroli protsessor va grafik xotira va sun'iy intellekt bilan ishlovchi 16 yadroli hisoblash protsessori ham o'rnatilgan. Taqdimotda aytilishicha, bu noutbuklar eng kuchli va tezkor bo'lishi kerak, lekin ular qanday bo'lishi albatta bozorga chiqqandan keyin ma'lum bo'ladi. Chunki taqdimotda ular har nimani aytishi mumkin va biz bilamizki, Apple bizni aldashni yaxshi ko'radi. MacBookning Air versiyasida 13 duymli ekran o'rnatilgan va u avvalgi versiyaga qaraganda 3 barobar kuchli. Internet surfing paytida u 15 soat, video ko'rish rejimida esa 18 soat qo'shimcha quvvatlashsiz ishlashi mumkin. Unda 2 TB SSD, 16 GB operativ xotira, 2 USB Thunderbolt 4, aslida Thunderbolt 3 va Wi-Fi 6 bilan Touch ID o'rnatilgan. Mac Mini versiyasining protsessori oldingisiga qaraganda 3 karra, grafik yadrosi esa 6 karra kuchli bo'lgan. Mini versiyadagi M1 chipi tezlashtirilgan usulda aktiv sovutish tizimi bilan ishlaydi. Kuniga 5600 so'mdan ishlab biz MacBook Pro'ni sotib olish uchun qancha vaqt yig'ishimiz kerakligini bilmadim-ku, lekin u Air versiyadan unchalik ham farq qilmasa, plus taraflari ham mavjud. Masalan, uning ekrani mustahkamroq, unda touchpad mavjud va o'rnatilgan mikrofonning sifati shunchalar balandki, unga vokal yoki hattoki podcast ham yozish mumkin. Yangi Mac'larning minus taraflari ham bor. Masalan, ularga qo'shimcha videokarta yoki operativ xotirani kengaytirib bo'lmaydi. Ya'ni siz MacBook'ni qanday sotib olsangiz, u siz bilan shu bo'yicha qoladi va yangi versiya chiqqanda siz uni baribir upgrade qilishingiz kerak. Sony kompaniyasi o'zining yangi AirPick brendi bilan bespilotniklar, ya'ni uchuvchisiz boshqariladigan qurilmalar bozoriga kirib kelmoqchi. U qanday qilib video va foto texnika ishlab chiqaradigan DJI kompaniyasi bilan raqobatlashishi hozircha noma'lum, chunki tafsilotlar ma'lum emas. Lekin robototexnika va sun'iy intellekt yo'nalishidagi ushbu texnologiya 2021-yilning mart oyida taqdim etilishi kutilmoqda. 10 noyabr kuni Telegram Analytics 239 ming obunachiga ega bo'lgan Reddit norasmiy Telegram kanali o'g'irlangani haqida xabar bergan edi. Bundan tashqari 40 ming va 70 ming obunachiga ega bo'lgan kanallar ham o'g'irlangan. Gap shundaki, bu yerda Telegramning aybi yo'q, chunki ikki bosqichli avtorizatsiya yoqilgan bo'lgan, lekin bunga qaramasdan administratorlar, ya'ni kanal mualliflari virus orqali o'z akkauntlaridan ayrilishgan. Firibgarlar ularning Telegram sessiyasi, ya'ni Telegram desktopda odatda joylashgan bir faylni o'g'irlab akkauntga kirishgan. Shuning uchun agar sizga ham kimdir katta byudjetlarni va'da qilib reklama taklif qilsa, avval shubhalanib, tekshirib, sinovdan o'tkazib, keyin bunga rozi bo'ling. Bo'lmasa kanalingizdan ayrilishingiz ham mumkin. 2019-yilning yanvar oyida AQSh va Xitoy o'rtasida savdo mojarosi sababli Huawei kompaniyasi bilan ko'pchilik kompaniyalar o'z shartnomasini bekor qilgan edi. O'shanda taqiqlar va sanksiyalar sabab Huawei kompaniyasi qora ro'yxatga kiritilgan edi. Lekin hozirda Qualcomm kompaniyasi Huawei'ga chiplarni yetkazib berishi mumkin, chunki u litsenziyaga ega bo'ldi. Va Xitoyliklarning yangi P50 smartfoni Snapdragon 875 protsessorida chiqishi kutilmoqda. Bundan tashqari Intel, AMD, Sony va boshqa g'arbning kompaniyalari ham Xitoy bilan hamkorlikni davom ettirishga urinmoqda. Virgin Hyperloop kompaniyasi o'zining yangi kapsulasini sinovdan o'tkazdi. Sinov reysi Nevada shtati Devloop poligonida qurilgan 500 metrli vakuum tunnelda o'tkazilgan. Test uchun esa 2 kishilik XP2 kapsulasi qurilgan. Keyinchalik esa u 28 kishini ham sig'dirishi mumkin. Yo'lovchilarni joylashtirishdan oldin ushbu kapsula 400 marotaba sinovdan o'tkazilgan. Kompaniya va'da berishicha, o'zi aslida kapsula soatiga 1000 km chiqishi kerak edi. Lekin hozirda fiasko bo'ldi va u 160 km tezlikni oshira olmadi. Maksimal rekord esa 2017-yilda o'rnatilgan edi va o'sha paytning o'zida ham kapsula 380 km chiqqan edi. Lekin bunga qaramasdan Koreyadagi Hyperloop kompaniyasining analogi ushbu rekordni yangilab, soatiga 1019 km gacha tezlikni oshirgan.
YouTube kompaniyasi bu yil Rewind bo'lmasligi haqida xabar berdi. Rewind bu butun yil davomida sodir bo'lgan voqealar, hype va trend hodisalarini o'z ichiga jamlangan videorolik bo'lishi kerak edi, lekin koronavirus va boshqa hodisalar sababli yoki o'tgan yilgi Rewindlar negativ qabul qilinib, dizlayklar ko'p bo'lgan sababli YouTube 2021-yilda bu videorolikni chiqarmaslikka qaror qildi. 2020-yil shunchalar noxush bo'ldiki, uni hatto eslaging ham kelmaydi. Lekin shunga qaramasdan biz PakaPak loyihasi ustida ishlayapmiz, uni rivojlantirishga harakat qilyapmiz. Ko'rib turibsizki, bizda yangi boshlovchi bugun birinchi marta videoga mana chiqdi. Agar qanaqadir kamchiliklari, hayajonlari bo'lsa, to'g'ri tushunasizlar, like bosib, qo'llab-quvvatlaysizlar. Albatta, keyingi videolarda shu kamchiliklar ustida ishlanadi va umuman olganda mana shu rukun, yangiliklar rukuni haqida o'z fikrlaringizni bildiring. Va albatta kanalimizga obuna bo'lishni to'xtatmang. Qo'ng'iroqchani bosing. Shu bilan tamom. Ko'rishguncha. Pakapak. Xayr.